Ben sık. Bu da çankaydır. Bu da aç kaldı. Oo, bitti. Tohir, oldun kolingni yuvgin. Juda och qoldim. Men ham. Pitsani mikroto'lqinli pechda isitamizmi? Mikroto'lqinli pech juda ko'p elektr energiya sarflaydi. Yaxshisi, gaz pechida isitamiz. Ikki bo'lak pitsa uchun katta gaz pechini yoqmaymiz-ku. Unda nima qilamiz? G'oya, pitsani sovuqligicha yeymiz. Yaxshi, mayli. Bo'pti. Quyosh isitib qo'ydi. Demak, quyosh mikroto'lqinli pech kabi ishlay oladimi? Quyosh hali ko'p narsalarga qodir. Tabiiy issiqlikdan tashqari, quyosh yana energiya ham bera oladi. Insonlar allaqachon quyosh energiyasini qanday qilib olish, saqlash va uni ishda va uyda foydalanishni o'rganishgan. Insonlar quyosh batareyalarini yaratishgan. Bu quyosh nurini elektr energiyasiga aylantiruvchi qurilmalardir. Ular ko'plab quyosh katakchalaridan iborat. Bular fotoelektrik effekti asosida ishlaydigan fotoelementlardir. Fotoelementlar quyosh nuri ostida bo'lganda, nur fotonlari ushbu elementlar ichidagi atomlar bilan to'qnashadi. Bu elektronlarni ajratib chiqarishga olib keladi. Ajratilgan elektronlar elektr tokini hosil qiladi. Ular yig'ilib, energiya manbai sifatida foydalanilishi mumkin. Quyoshdan insonlar konditsionerlar ostida yashirinadilar. Aynan quyosh konditsionerlar uchun elektr energiyasini beradi. Qanchalar katta batareyka? Eng katta batareyka. Va muhimi, u abadiydir. Quyosh energiyasi cheksiz, lekin toza ichimlik suvi zaxiralari cheklangan va unga juda ehtiyotkorona munosabatda bo'lish kerak. To'g'ri. Barakalla bolalar.